Vay kuzum git hop diyor. Kızla sileyem. Kimin tuhletiyle 2 saat gitatiydi mi? Vay sayar mı? Filmin orasını aldı değil mi? Kaç on gitti bu Hindistan'a? Demezdi şu sayarla gemezdi de. Dursar Dubai'de yürüptü. İyik mani yerim. Yenge ölgeme bar mıydı? Eğitip korsam mıken. Var bir faydası yok. Telefon tutganimla uçtu bu kalar mıydım? Dardım ko'p bolam gapirsam kimga aytaman dardimni? Bola jonim gapiraman desam ichim to'la dard. Dardimni kimga aytay? Adem bilan tanishganimga mana 6 yil bo'pti-ki. Na bir gul oldim. Et chet el yo'da tursin. Uyda o'shin qilmaydi dashi bilasanmi bolam? Et bolam kimga aytay? Akinga aytaymi? Muhammadni boshqa gapirmagan. O'zi bekor shu Instagramga Muhammad rasmini qo'yibman. Like'lari ko'payib, odam minsmidiyam bo'lib qolgan. Kibirchani yo'q bo'lgan. Unimini qo'y nimamush? Oyjon ozaman deb dietaga o'tirib olgan. Unga kim qo'yibdi ozishni? Amma. Ha, gapingda jon bor, to'g'ri aytasan. Bo'pti, bugun telefonim paletga solib, adin qilsa ham, Muhammad qilsa ham olmayman. Lekin ikkinchi nomerim bilasan, sen bilan SMS'lashib turaman. Yana kazolik qilib sotib qo'ymagin. Hamma mashinasidan Red Bull ichib tushsa, men furtadan yeb tushaman. Xo'p, Mustafoga SMS yozdim, telefonim paletga soldim. Ani qop ketibdi-ku. Mayli, Impera reklamasi ham ketib qoldi. O'zingizlar bildinglar, qatki kelganim, ichkariga kirsam, reception'dagi bola tirjayib turibdi, salom berdi. Menga nomer bering dedim. Qanaqa nomer dedi? Men faqat Beeline ishlataman. Takshda 90 lik bering desam, menga qarab, bizda unaqa nomer yo'q dedi. Ha, siz meni to'ppoy deb o'ylayapsiz. Bo'pti, 93 lik bering desam, menga qarab, yomon hazil kechakan siz dedi. Bo'pti, ataganingni ber desam, qo'limga qanaqadir kartochka berdi. Liftdan chiqishim bilan dunni kutib olgandek kutib olishdi. Ton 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 ton. Uzr azgina berilib ketdim, lekin bo'ylariga gap yo'q, o'zim yo'qotib qo'ydim. Ichkariga kirib endi oyog'imni yechmoqchi edim, oyoq yechmasdan kirasdi deb. Hamma joyi chundirishni boshladi. Emasangi loxmam, spalnini ko'rsatdim, ichkariga olib kirib spalnini ko'rsatdi. Ha, bo'ldi, tushunarli desam, bir payt menga bani xalat ko'tarib kelibdi. "O, men har doim xalatim o'zim bilan olib yuraman" dedim-da, chiqarib yubordim. "Ha, qizlar kimga o'xshatdinglar? Tanish holatmi? Ustasiga farqi yo'q. Nusrat tepadan qilsa, men yonmachasi qilaman. Aytgancha tuya ko'rdingmi? Yo'q. Mana endi dam olsa bo'ladi. Bitta yon boshla sam miyamga urib qoldi. Itkanchi gasnisalarda tapchiga bo'lardi deydi. Bu yoq bu yoni qarasam bor ekan. Shunda oyog'imga qo'yib ko'rsam, malamerki ekan de, peshanam bunchalik sho'r bo'lmasa. Reseptionga telefon qilib, men ketib to'ldirayotganda oyog'im razmeri 43 deganman deb baqirib berdim. Bu yoqqa qaganadim, bu yoqqa qaganadim. Keyin turib qarasam, qornim ochligini bildim. Zalga chiqib qarasam, Cola Fanta'dan boshqa hech vaqo yo'q ekan. Cho'tib o'tdi, mana ishim bitmadi dedim de, oyog'imga 43 razmerimiki pastga tushdim. Korrochi, bugun quyon dam oladi deb hamma problemani tashigandek sochini shunda tashab qarasam, stol ustini shohona qilib bezatib salat tiqdim, hamma narsani tiqdim. Ofitsiant ham olib kelurdi, tekin bo'lsa lomi yutgin deb hamma narsani yeb tashadim. Krevetkini tiqdim, qarasam bir payt oldimga sahna olib keluvdi, o'zim tutolmadim. Shartta turib ashul etib ketdim. Orada chakib ham ko'rdim. Qornam to'ydi, bo'kib ham qoldim. Tillachani yana foyda yo'q deb to'xtab o'tdi. Bassen bor edi dedim-da, shartta banni xalatim kiyib bassenga kirdim. Pastda massaj bilan ikki xil sauna ham bor ekan. Axir men lyubopitni varvaraman, kusakka moraladim-da ichkariga kirdim. Oh, qaynoqqina mazza. O'zimcha paritsa qilib, vest tashiman deb o'tirdim. Nafasim qaytib yugurib chiqdim. "Ey, sauninga ham" deb. Endi ketyotdim, mamta nima ekan? "Bu yerda to'chni o'laman" dedim-da, yo'limda davom etdim. Xullas, charchab ketdim, tepaga chiqib bir dam olay deb kachila uchib istoriya oldim. Istoriya olib shundan qarasam qo'yilmayapti. Keyin telefon palyotdaligi esimga tushdi. Brat toldiga kelib, "Aka, shuna chiqib tursiz, cho'milib olmoqchi edim" desam, "Men chiqolmayman" dedi. "Aka, astag'firlo, uyalmaysizmi? Ikkita bola erli xotinni tomosha qilishga" dedim. Brat ham yomon qildilar. "Biz faqat dushanba, chorshanba va juma kunlari 7dan 15:00 gacha ayollarni kirg'izamiz" deb kalla qo'yib qoldi. "Voy, yomon alam qildi. Shuncha joydan kelib cho'milmay ketish. Atak baribir kelaman" dedim deb ko'zlab qo'ydim. "Baribir o'zim kelolmayapman" deb chiqib ketyotdim. Menga qarab reception to'xtaymish. "Ha, tinchlikmi?" deb oldiga borsam, qo'limga dahshat katta shot berdi. "Yaxshi emaslating. Xo'jayinni chaqirtsam, oradan sekund o'tmasdan xo'jayin ham yetib keldi. Kelib olib tinchlikmimish. Mana bu majuntol keldi, je yaxshi bola ekan. Sal qolishiga sal qoldi. Pulni cho'zing" desam, "Qanaqa pul" dedi. "Reklamani pulini jinnini yoqmayin, brat" dedim-da, urushib berdi. Brat ham turgan joyida "voy voy voy" deb voy voylab qolsa bo'ladimi? Shitirni ham sanadi. "Ko'rding, majuntol keldi.